Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Musofirlik haqida bir savol yana. Ko'pchilikda shu narsa tushunmovchilikka soladi. Musofir inson masalan bir joydan uyiga qaytayotgan paytida namozni jamlashda niyat qiladi. Masalan, peshinda yo'lga chiqyapti musofir. Peshindan oldinmi, masalan, qachon bo'lsa ham yo'lga chiqyapti. Peshindan oldin yo'lga chiqyapti-da niyatida bu insonni shu manzilimga yetib borganimdan keyin yoki yo'lda jamlab olaman namozda degan niyat bor. Shu asnosida keyin bu inson uyiga kirib keladi. Peshinni o'qimagan. Endi uyiga kirib kelib, peshin bilan asrida jamlab o'qisa bo'ladimi degan savol bo'lyapti. Yoki uyiga kirmasdan, shaharga kirmasdan turib jamlash kerakmi? Va xuddi shuningdek, qasr qilishligichi, agar bu inson uyiga kirib kelsa, keyin jamlab o'qiydigan namozlarini qasr qilib o'qiydimi? Uyida yoki tamomiy qilib o'qiydimi? Mana shu masala. Bu savolga javob berishdan oldin jamlash bilan qasr qilish o'rtasidagi farqni ajratib olish kerak. Jamlash boshqa narsa, qasr qilish boshqa narsa. Va jamlash degani qasr qilish kerak degani emas. Inson qasr qilmasdan turib ham jamlayveradi. Bu masalan kasallik uchun jamlaganlar Rasululloh, ya'ni qasr qilmaganlar va xuddi shuningdek xavf xatar bo'lsa jamlaganlar, gohida qasr qilgan qilmaganlar gohida va gohida bir marta yomg'ir uchun jamlaganlar, qasr qilmaganlar. Shuning uchun jamlash bilan qasr qilish o'rtasida bog'liqlik yo'q. Ya'ni sen namozni jamladingmi, qasr qilasan deyilmaydi. Shuning uchun bu inson agar yurtiga kirib kelgan paytida, yuqoridagi suratda peshinni o'qimagan, asrni ham o'qimagan, uyiga kirib keldi. Jamlayman deb kechiktirgan peshinni. Uyiga kirib kelgan paytida agar peshinni vaqti bo'lsa, bu inson o'zini shaharga kirgan paytda, aynan o'zini uyiga emas, o'zini shaharga kirgan paytda peshin vaqti hali turgan bo'lsa, o'sha zahoti bodim to'xtab peshinni o'qish kerak bo'ladi. Qazo qilsa, jamlayman deb u gunohkor bo'ladi. Chunki bu odam hozir kirib kelganda vataniga birinchi namozni vaqti hali chiqmagan. Bu insondan musofirlik hukmi ketdi, bo'yniga shu zahoti uni muqimlik hukmi tushadi. Shuning uchun bu odam o'sha zahoti peshinni o'qishlik kerak bo'ladi va asrdan ham keyin vaqti kirgandan keyin o'qiydi. Ammo agar yurtiga kirib kelgan paytida birinchi namozni vaqti chiqib ketgan bo'lsa, peshin bilan asrni jamlayman dedi bu odam. Peshinni vaqti chiqib ketdi yurtiga kirgan payt. Takror aytamiz, uyiga kirishi shart emas. Ulamolar uni yurti degan. Yurti degani shu o'zini mintaqasi, ya'ni musofir sanalmaydigan darajada uyini atrofidagi mintaqalari, shahar ya'ni. O'sha inson kirib kelgan paytida birinchi namozni vaqti, masalan, peshinni vaqti chiqib ketgan bo'lsa, asrni vaqti kirgan bo'lsa, endi bu inson kelib uyida ham jamlashligi joiz bo'ladi. Kelib asrni vaqti kirganligi uchun, chunki bu inson peshinni vaqti chiqib ketayotgan paytida musofir bo'lgan u. Musofirlik hukmi unga davom etadi. Namozni musofir inson jamlaganda birinchi namozni vaqti ikkinchi namozga aylanib ketadi. Go'yoki bu odam hali namozni vaqtida o'tiribdi, uyining ichida bo'lsa ham. Peshinni vaqtida o'tiribdi bu odam. Shuning uchun peshinni avval o'qiydi-da, keyin orqasidan asrni o'qiydi. Bu qachon dedik? Agar o'sha yurtiga kirib kelgan paytda birinchi namoz vaqti chiqib, ikkinchi namoz vaqti kirgan bo'lsa. Biz bunda hozir peshinni misol qildik. Shom bilan xuftondan xuddi shunaqa bo'ladi. Masalan, bir inson asrdan keyin yo'lga chiqdi. Yo'l uzoq, namozni jamlayman, shomni degan niyat qildi. Shu asnosida endi shomni vaqti o'tib ketdi. Yurtiga, o'zini uyiga, mintaqasiga xufton vaqtida kirib keldi. Jamlayveradi, qasr qilmaydi lekin. Ikkalasida ham, bu yuqoridagi misolda ham, bu misolda ham qasr qilmaydi, chunki bu odam uyida o'tiribdi, vatanida o'tiribdi. Musofirlik hukmi ketdi, faqat jamlashligi joiz xolos. Ana endi o'sha yuqoridagi xufton vaqtidan keyin kirib kelsa o'tiradi-da, o'sha uyida jamlayveradi. Agar uyiga kirib kelgan paytda yoki shu yurtiga kirib kelgan paytda shomni vaqti ozgina qolgan bo'lsa ham, ayni bu inson jamlayman deyishga haqqi yo'q, chunki hali birinchi namoz uni zimmasida turibdi. Mana shu masalani yaxshi tushunib olish kerak. Shunga qarab jamlash yoki jamlanmasligi kelib chiqadi, ammo qasr qilish, takror aytdik, uyiga kirib keldimi, yurtiga kirib keldimi, nojoiz bo'ladi. Hattoki jamlasa ham qasr qilmasdan jamlaydi. Vallohu alam.